Va bolalar, salom. Sizlar bilan man Shahram yo Stro. Va bolalar, man va hamma yo'lni qidira qidira oxiri man tekin rang beradigan joyini topdim. Hozircha menda 3 ta rang, hozir ko'raman. Kit tugmasini bosamiz. Bu ham Mines'da faqatgina anavlar beradi. Menda uchalasi ham bor, uchalasini ham olib bo'ldim va uchalasini kim berdi deb so'ranglar. Admin, faqat buni eshitmaysiz, qulog'ingizni yopib o'tirmasangiz. Mana admin. Ekkut. Va jigar, jigar mani rangga o'tgan emas lekin. Bo'ldi bolalar, mana ko'rib turganinglardek server ajoyib va kirish uchun 3 ta zo'r joylar bor. Hozir bolalar. Va bolalar, mana shunday deb yozinglar. Mana shunday hozir, hozir, hozir. Xullas kalom, shunday deb yozganinglardan keyin bolalar, garantiyasi bilaman, sizlarga anavi qiladi. Bemalol kiradi. Men hozir Minecraft o'ynamay bir hozir kirgandim, keyin o'ynamay qoldim. Shunchaki narsalarni olishga. Xullas shunaqa. Hozircha men mana shu serverni yaxshi ko'rib qoldim. Bo'ladi, zo'r. Bolalar, hammaga xayr, sizlar bilan man Stro bo'ldim va bu birinchi videomiz bu haqida va shu kod parol so'rash uchun shu yoqqa o'tganlar. Shuning uchun bolalar, mayli, sizlar bilan man Stro bo'ldim. Стоп, hozir bolalar. Bolalar, mana man hot registrdan o'tdim va man hozir sundug'im to'la. Bu yerda sizlar qaramanglar va hozir buni 3 ta va Abrorbek akamiz admin, xohlasanglar u kishidan so'rab olasizlar. Mana shunday qilib oldim. Va ko'rib turganinglardek mana shu yerdan paydo bo'lasizlar. Mana mani sundug'im shu. Mana level 3 ekan meniki, chunki man elita rangdaman. Hozircha mana ularni ko'ryapsizlarmi? Vau! Bularni man hozirgina terib oldim. Xullas kalom bolalar, mana shu serverga kelinglar, maslahatim shu, boshqa maslahat bera olmayman. Minesda ham zo'r, lekin tekin rang bermaydi unda. Bor el Fre deganni yozib, bemalol kirib olsanglar bo'ladi. Maslahatim shu yaxshi. Manga shu yaxshi. Azizbek bor ekan. Bu yerda Galaxiyalar dahshat borku menga. What? Qo'lda maniki? Mayli bo'ldi. What? Zaryad telefon kam qoldi. Shunga man yotib rang so'rayman. Bu тварь mi? Jinnimi? Wow! Hi hi hi, to'xtanglar. Ha? Bola hozir bolalar, what? Mayli bolalar, sizlarga man stronchik bo'ldim va настройка m qaranglar. What? O'zim tayyorladim buni. Mana bu tugma bilan, xullas kalom shunaqa. Hammaga xayr, sizlar bilan man stronchik.